Bugun sizlarga обзор ni скромный roq, hamma narsani aniq tiniq qilib gapirib, jiddiyroq qilib bermoqchiman. Ustimdagi ko'ylakdan hamma hammalarga razmer bor. Eng kichkina razmeri 46, 48 dan boshlanadi. Materialligini man Bilmando kiyganman, турецкий Bilmando. Buni купра modelligi ham bor. Juda juda boshqacha chiroyli. Купра si o'zinglar bilganinglardek shohona, to'ybob, lovillab, olovdek bo'lib turadi. Hurmatli xaridorlar, razmer 48 dan 62, 64, 66 gacha bundan 58, 60, 62 gacha купра materialligidan razmerlar bor. Ko'ylagimizni enimdagini qora rangidan bor. Mana qorasi. Juda chiroyli. Светлый коричневый, темный коричневый si bor, choco rangi. Бордовый sidan bor и qaymoq rangini ham bitta bering keling. Qaymoq rangi, бордовый si. Так, ustimdagini и mana bundan фисташка rangi ham bor. Endi ustimdagini bundan фисташка qora, mana bunaqa коричневый rang и mana bu boyagi Bilmandoni.